Qishloq chetida bir dehqon ayoli bilan yashardi. Kunlarning birida u ro'zg'ordan jamg'arib to'plagan bir hamyon pulini yo'qotib qo'ydi. Uyini hamma xonalarini qaradi, lekin topa olmadi va demak o'g'irlashgan deb o'yladi u. So'ng oxirgi kunlarda uning uyiga kimlar kelganini o'ylay boshladi va nihoyat dehqon pulni qo'shni bolakay o'g'irlagan degan qarorga keldi. Chunki hamyon yo'qolgan kuni qo'shni bola kirgandi. Undan boshqa kim ham olardi? Ertasi kun dehqon bolani kuzata boshladi. U bolani ko'rgach, gumoni to'g'ri ekanligiga shubha qolmadi. Uning ko'ziga bola juda shubhali ko'rindi. Bolaning ko'zlari bejoy edi. Bolakay dehqonni ko'rganda ko'zlarini olib qochar, o'zini gunohkorday tutayotganga o'xshardi. Dehqon kundan kunga o'zining haqligini bildi. Dehqon bolaning otasiga arz qilmoqchi bo'lib, uydan chiqayotganda ayoli chaqirib qoldi. Dadasi, pullar topildi, kravat ostida ekan, dedi ayoli va pullarni dehqonga uzatdi. Ertasi kun dehqon hovlida qo'shni bola yurganini ko'rdi. Bolaga sinchiklab qaradi. Bu safar bola o'g'irga o'xshamasdi. Tarbiyali, beg'ubor, odobli boladek ko'rina boshladi. Dehqon boladan noo'rin gumon qilganini tushunib, uyalib ketdi. Inson atrofda o'zi xohlagan narsani ko'radi. Dunyo oyna kabidir. Biz dunyoni qanday qabul qilsak, dunyo ham bizni shunday qabul qiladi. Dunyoga qanday ko'z bilan qarash o'zimizga bog'liq. Yaxshi insonga yomon ko'z bilan qarasangiz, yomon bo'lib ko'rinadi. Yomonga yaxshi ko'z bilan qarasangiz, uni kamchiliklari sezilmaydi. Hayotga yaxshi ko'z bilan qarang. Gumon va shumlanishlikdan Allohni o'zi saqlasin.